Hammaga salom. Bugun bir quvonchli kun. Tipografiyadan bir necha yillik mehnatimiz samarasi ustozim Shamirzayev boshchiligida darsligimiz chiqdi. Fanimiz bo'yicha klinik anatomiya. Ikkita tom, ikkita jild. Bu men uchun birinchi yutuq. Avvalambor bu kitobni odamlarni ruhlariga shod bo'lsin degan niyatda. Sababi Toshkent tibbiyot institutiga ishga kirishimga odamlar sababchi bo'lganlar. Ruhlar shod bo'lsin. Va olib foydalanib kamchiliklari bo'lsa bizlarga aytib, endi harakat qildik. Talabalar uchun bakalavriat yo'nalishi uchun bir qulay oddiy tilda yozilgan tushunarli darslik tayyorlashga. Aminmanki, bu niyatimizga ma'lum bir miqdorda bo'lsa ham yetdik, erishdik deb ishonaman. No, har bir ishning kamchiligi bo'ladi. Bu kamchiliklarni qabul qilamiz va keyingi nashriy ishlarimizda albatta inobatga olamiz va kelgusida bu darslikni takomillashtirish niyatlarimiz bor. Marhamat, foydalaninglar, yaxshi bilimga ega bo'linglar. Ustozlar, sizlarning bilim olishingizda har doim sizlarga yordamchi bo'lgan va shundoq bo'lib ham qoladi. Katta rahmat ustozimga, Najiba Qabulovich Mirzayevga. Bu darslikni yozishdan keyin maslahatlarni berdilar, nazorat qilib turdilar. Ma'lum bir miqdorda odamlar niyatlariga ham yetdi deb o'ylayman. Shuning uchun biroz hayajonlanib, bu gaplarni yozdim. Salomat bo'linglar, rahmat, o'zlaringizni asranglar, yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin.